Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli подписчик lar, obunachilar. Zo'r-zo'r yangiliklarimiz kelgan. Elektroskuter Muravey, benzinli Muraveylar zapchast do'konidamiz. Juda yaxshi yangiligimiz akkumulyatorlar. Akkumulyatorlarimizni 62lisi $50, 68lisi $53, 78li akkumulyatorlarimiz $57dan. Kimga kerak bo'lsa, telefon raqamini pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib olib ketishlari mumkin. 32li akkumulyatorlarimiz kelgan. 32li akkumulyatorlarimiz $27dan. 20li akkumulyatorlarimiz bor. 20lilar $20dan. Veloskuter akkumulyatorlari bor. Ko'rishinglar mumkin. Bular $110dan. Seli задний мост imiz bor, reduktor bilan komplekt. Bular 1 150 000 so'm. Miyalar narxi tushgan. 1,5 miya universal original miyamiz 750 ming so'm. Bular 5 simli. 6 simli. 1,5 miyamiz 750. 6 simli 1800 miyamiz 850 ming so'm. Skuter, Redline skuter, kompyuter miyalar hammasidan kelgan. Benzinli mototsikllarga zapchastlarimiz bor. Kimga val yoki golovka, gilza porshen kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib telefon qilsalaringiz, yana batafsil narxini aytib o'tamiz. Seli motorimiz bor, suvsizi bu. Korobkada suvlisi bor. Tank zapchastlarimizga gilza porshenlarimiz bor, 150 kubli, 80 kubli. Kimga qanaqa zapchast kerak bo'lsa, tank zapchastlari hammasi bor. Bemalol xarid qilib olishinglar mumkin. Remen, razdatka, razdatkalarimiz kelgan. 1000li, 200li, 600li razdatkalarimiz. Ko'rishinglar mumkin narxi bilan. Xo'p, kimga satellit kerak bo'lsa, elektroskuter satellitlari, satellitlarimiz ham kelgan. Motorlarimiz narxlari ancha tushdi. 850 ming so'm universal. 1,5li bular. 1,5li motorlarimiz 850 mingdan 950 minggacha bor. Bag'da reduktorlarimiz 18 tishli, 6 tishli reduktorlarimiz. 18 tishlimiz narxi 350 mingdan 450 minggacha. 3 xil varianti bor. Kimga qiziq bo'lsa, 450 mingdan 550 minggacha 6 tishli reduktorlarimiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Ballonlarimiz kelgan, arzon ballonimiz bu tomonda joylashgan. Kimga qanaqa ballon kerak bo'lsa, bunisi arzon ballon. Bunisi qimmat original ballonlar. Gaz ruchkamiz 30 mingdan 50 minggacha gaz ruchka bor. Sizlardan iltimos, like, podpiskani ayamanglar. Ko'proq tarqalsin videolarimiz. Do'konimiz Toshkent viloyat, Toshkent shaharga kirish Arxbuloq bozorida, ipodromni oldida. Ipodromga yaqin 800 metrdan keyin ipodrom, erkin post keladi. Telefon raqamlari pastda qoldiramiz, bemalol telefon qilib narx-navolarni so'rab olishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har doim poddeshkada bo'linglar. Navoiy akalarimiz iltimos qilganda narx-navoni iloji boricha yana tushirtirib bering, aksiya qiling degan. O'shalarni gaplarni inobatga olib, 20-fevraldan 10-martgacha aksiya ketyapti hozirgi kunda.